Hindiston poytaxti Dehli bir necha o'n yillar mobaynida bu kabi dinlar aro zo'ravonlikka guvoh bo'lmagandi. Hodisalar Hindiston vatandoshligi borasidagi yangi qonun yuzasidan noroziliklar tufayli boshlandi. Ushbu yangi qonunga muvofiq uch qo'shni mamlakatdan kelgan muhojirlarga vatandoshlik beriladi. Bir sharti bilan, agarda ular musulmon bo'lmasalar. Musulmon muhojirlarga vatandoshlik berilmaydi. Buning natijasida kelib chiqqan zo'ravonliklar ko'plarni g'azab va qo'rquvga solmoqda. Mana bu musulmon oilasining uyiga o't qo'yilgan. Bora Xon hindlar hujumidan qochib omon qolgan onlarini eslar ekan ko'z yoshlarini to'xtata olmaydi. Biz tom ustilari aro sakrab qochishga majbur bo'ldik, deydi u. Bu yerdan uzoq bo'lmagan masofada g'azabnok hindlarga duch keldik. Musulmonlar bizga o'q otmoqdalar, deya xitob qilishardi ular. Raul Solanki boshiga o'q tegib halok bo'ldi. Ham hind va ham musulmon oilalari shu kunlarda halok bo'lgan o'g'illari, otalari va inilari uchun motam tutmoqdalar. Qurbonlar soni kun sayin oshmoqda. Shifoxonalarga olib kelinayotgan jarohatlanganlar keti uzilmaydi. Erining jarohat olganini ko'rgan xotini hushidan ketadi. O'q jarohati olgan shaxsni singlisi ambulans tomon olib keladi. Hukumat vaziyat nazorat ostida ekanligini aytmoqda. Ammo ko'chalardagi vaziyat buning aksidan dalolat beradi.